Avaz Tohirov, biz o'zimiz xizmati. Kuni kecha Gulnor Karimovaning qizi Imon Karimova o'zini ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida onasiga aloqador ba'zi bir hujjatlarni e'lon qildi. Bu hujjatlarda aytilishicha Gulnor Karimova 2018-yilda Bosh prokuratura qoshidagi korrupsiyaga qarshi kurash bo'linmasini o'sha paytdagi boshlig'i Shavkat Umrzoqov vositachiligida Gulnora Karimovaga taklif qilingan ekan. Hujjatda aytilishicha, ya'ni Gulnora Karimova pullarni qaytarishda hamkorlik qiladi. Buni evaziga Gulnora Karimovaga ozodlik beriladi. Lekin bu hamkorlik, Imon Karimovaning iddaosicha, bu hamkorlik negadir to'xtab qolgan, keyinchalik va'da bajarilmagan. Birinchi savolim shu, nima uchun Gulnora Karimova bilan hamkorlik to'xtab qolgan? Keyingi savolim, bu jarayon qanchalik shaffof kechadi? Pullarni orqaga qaytarish. Savolingizga javob sifatida mana bugun kecha kuni yoki bugun Imon Karimov tomonidan uni ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilgan ma'lumotlaringiz hujjatlarda deysiz, men bu fikringizga to'liq qo'shila olmayman, chunki demakki Gulnor Karimovaning qarindoshlari tomonidan ularni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida bayon qilingan fikrlari bu hujjat ahamiyatiga ega emas. Agarda bu borada qarindoshlar tomonidan rasmiy murojaat bilan Bosh prokuraturaga murojaat qilinsa va bu borada o'sha fikrlarni tasdiqlovchi hujjatlar taqdim etilsa, ularni o'rganib, bu borada konstruktiv javob berishga harakat qilamiz. Lekin har bir, demak, o'z pozitsiyasini mustaqil bildirishi mumkin bo'lgan qarindoshlarini ijtimoiy tarmoqdagi har bir fikriga Bosh prokuratura o'zini munosabatni yoki sharhini berishga majbur emas deb o'ylayman. Va ikkinchi savolingizga javob sifatida bu jarayon qanchalik shaffof deganingiz, bu borada xalqaro hamkorlikda olib borilyapti aktivlarni qaytarish jarayoni va bu qaytarish jarayoni o'zi albatta o'zining talablari, mezonlari bor. Siz aytgan shaffoflik talablari ham, ularni kelgandan keyin yo'naltirish masalalari ham barchasi O'zbekiston oldiga qo'yilgan va o'zaro talab asosida amalga oshiriladi. Va albatta o'z vaqti bilan mana shu aktivlar qaytarilgandan keyin albatta jamoatchilikka bu aktivlarni qaytarilishi yuzasidan summalari va ularni qayerga yo'naltirilganligi yuzasidan albatta to'liq batafsil ma'lumot beriladi.